Vorzakolar bizga tegishli bo'lgan nimalarga egalik qilayotganini bilasizmi? Ha, ular oddiy vorzakon emas, ular kriminalni avtoritet olamida eng kuchli mavqega bo'lgan shaxslar bo'ladi. Ularning ba'zilari shunchalik obro' e'tiborga ega bo'ladilarki, ulardan hatto hukumat ham qo'rqib turadi. Asosiy qismi o'zbeklardan tashkil topgan Moskvadagi Food City bozori vorzakonlarga tegishli ekanligini bilasizmi? Moskvadagi Food City bozori Ravshan Lenkaranskiy qo'lidaligida u yerda ishlaydigan hatto grushiklar ham soliq to'lagan. Bugungi videoroligimiz sizga Rossiyada vorzakonlar tarixida kriminalni avtoritetlardan eng obro' e'tiborga ega bo'lgan shaxs Ravshan Lenkaranskiy haqida siz bilmagan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qiladi. Ravshan Janiyev 1975-yil 27-yanvar kuni Ozarbayjonda Lenkaran shahrida tug'iladi. Uning oilasi dindor oilalardan bo'lgan, uning otasi militsioner bo'lgan, onasi esa oddiy uy bekasi. Ravshan Lenkaranskiy islomiy tarbiyani olib katta bo'lgan, garchi u vorzakon bo'lishiga qaramay, uni insoniy fazilatlarni yaxshi tarafi bilan eslab xotirlashadi. Ravshanning otasi juda ham ishiga sodiq militsioner bo'lgan, uni Lenkarandagi juda ham ko'p odamlar hurmat qilgan. Otasi Ravshanning yoshligidagi kumeri bo'lgan, ya'ni Ravshan Lenkaranskiy otasining izidan borishni niyat qilgan. 90-yillardagi jinoyatchilik avj olgan davrda Lenkaran yonidagi qishloqlarda o'sha qishloqdan bo'lgan Sovet Guli ismli kriminal avtoritet zulm o'tkazgan. Ravshanning otasi Rafiq Janiyev uning ortidan tushadi. Ortidan izlab va yetarli dalillarni topadi va uning to'plagan dalillari Gulini uzoq muddat qamoqqa jazosiga tayinlashga yetarli edi. Guliyev esa Rafiq Janiyevga pora taklif qiladi, lekin porani qabul qilmaydi va qo'rqitishga ham harakat qiladi. Hamma qilgan ishi foyda bermaydi va uni o'ldiradi. Ravshanning otasining o'limidan so'ng uning qotillari berkinishga ulgurishadi va vaqtlar o'tgach u qo'lga tushadi. U sud jarayonida Ravshan Lenkaranskiy otasini va uning oila a'zolari haqida haqoratli so'zlar aytadi va unga chidab olmagan Ravshan Lenkaranskiy sud zalida o'z qurolini olib unga 4 marotaba o'q uzadi va o'sha yerda u vafot etadi. Va o'sha yerning o'zida Ravshan Janiyev o'z to'pponchasini sudga topshiradi va menga adolatli hukm chiqaring deb aytadi. Ana o'shandan keyin Ravshan Janiyev qamaladi va qamoqdan chiqib yana sudlanadi. Va 2001-yil yana qurol-yarog' sotganlikda ayblanib Ravshan Janiyev qidiruvga beriladi. Ravshan Janiyev esa Moskvaga ko'chib o'tadi o'sha payt. Moskvada u Semir Nardaran degan vorzakonni uchratadi va undan vorzakon tojini kiyadi. Va sekin-astalik ko'tarilib borayotgan Ravshan Lenkaranskiy o'sha vaqtda Moskvadagi eng kuchli vorzakonlardan biri Det Hasanga bo'ysinmaydi. Ochiqchasiga unga qarshi chiqadi va undan cho'chimaydi. Det Hasanga tegishli bo'lgan Moskva bozorlarini undan tortib oladi. Shuningdek, Ravshan Lenkaranskiy Moskvadagi deyarli barcha bozorlarni o'z nazoratiga oladi. Ravshanning eng asosiy raqiblaridan biri Det Hasan va Lotti Guli bo'lgan. Lenkaranskiy haqida vorzakonlar hamda oddiy insonlar ham juda yaxshi fikrda bo'lishgan. Ravshanning hayotiga 3 marta suiqasd qilingan. Birinchisi Dubayda. Ravshan Dubayda Levan Sxunki bilan tortishib qoladi va u yerda unga tarsaki o'rib yuboradi. Levan esa stoldagi pichoqni olib, Ravshanga 3 marotaba sanchadi. Og'ir yaralangan Lenkaranskiy shifoxonaga yotkiziladi va tez orada Ravshan Lenkaranskiy o'ldi degan shov-shuvlar tarqaladi. Ammo Ravshan tirik qoladi. 2 marotaba Det Hasan tarafidan suiqasd uyushtiriladi, unda ham tirik qoladi. Lekin Det Hasanni o'zini Lenkaranskiy o'ldirgani juda ko'p isbotlangan. Lekin Lenkaranskiy o'ldirgani ham bu aniq fakt emas, chunki Det Hasan o'ldirilgan paytda Lenkaranskiyning o'ziga yetarli muammolari bor edi. Ravshan Lenkaranskiyni Lotti Guli o'ldirgan degan gaplar bor. Undan keyin esa Ravshanning odamlari Lotti Gulini ham o'ldirib qasos olishgan. Shunday qilib do'stlar, vorzakonlarning har bir kuni o'lim bilan barobar bo'ladi, chunki ular har kuni ertalab turganida ko'zlarini ochsa, shukr qilsa arziydi.
Çünkü Vorzakolar birbirini şunday tarzda avvaldan yok olup geledi. Hozir esa Vorzakolar avvalgidek kuchga ega emas. Azizlar, agarda Ravshan Lenkaranskiyning otasi o'ldirilmaganda Vorzakolar tomonidan Ravshan bugungi kunda hayot bo'lishi hamda militsiya xodimi bo'lishi mumkin edi. Nima bo'lgandan qat'i nazar Ravshan Lenkaranskiy yaxshi insoniylik fazilati tomonidan hozirgi kunda yaxshi inson bo'lgan deb xotirlanadi.